Ko'pchilik o'ylaydi, qishda umraga borish qimmat bo'lib ketadi deb o'ylaydi. Nimaga? Chunki sezon boshlanadi. O'sha paytda ko'pchilik boradi. Yosh katta odamlar, issiqni ko'tara olmaydigan odamlar aynan qishda borishadi, chunki ibodatni maza qilib qilish uchun. Lekin narx-navolar o'sha paytda o'ynab ketadi, ko'pincha baland bo'lib ketadi. Shu narsani inobatga olgan holatda sizni o'ylab Centrum Holidays kompaniyasi hozir o'zidan aniq narx-navolarni chiqarib qo'yishgan. Keyin xonalarni ham band qilib qo'ysangiz bo'ladi. O'zi odatda 4 kishilik xona bo'ladi. Agar ota-onangizni o'zini jo'nataman siz, xohlasangiz 2 kishilikni band qilib qo'ysangiz bo'ladi. Xohlasangiz ayolingiz bilan, farzandingiz bilan bormoqchi bo'lsangiz, xohlasangiz 3 kishilik, og'aynilaringiz bilan bormoqchi bo'lsangiz, 4 kishilik xonalaringizni hozir o'zidan band qilib qo'ysangiz bo'ladi. Agar siz shu yilning oxirigacha bormoqchi bo'lsangiz, bemalol o'zingizga xohlasangiz 9 kunlik, 11 kunlik, 13 va 14 kunlik hozir o'zidan joyingizni band qilib qo'ysangiz bo'ladi. Eng zo'ri narx-navosi o'zgarmaydi. Shuning uchun hozir o'zidan shu profilga kirib, narxlar bilan tanishib, pastdagi raqamlarga telefon qilishingiz mumkin bo'ladi. Aka, hozirdan yozdirib qo'ysangiz, xotirjam bo'lasiz. O'sha payt kelganda Xudo xolasa uchib ibodatlarni qilib kelasiz. Hammamizga umraga borib ibodatlarni qilib kelishlik, ota-onamizni olib borishlik nasib qilsin.